Aziza, bugungi kunda yurtimiz yoshlari o'zlari tanlagan soha, yo'nalish bo'yicha o'qib, izlanib kelishadi va aynan turli tanlovlarda ishtirok etib, faxrli natijalarga ham erishib kelishmoqda. Bugungi suhbatdoshimizni ham aynan biz mana shunday natijalar egasi deb bemalol ayta olamiz, chunki mana stolimiz ustida diplomlar, faxriyorlik, tashakkurnomalar. Keling, yaxshi suvlarni tezroq tanishtiramiz va qiziqib ketyapman, ular qaysi yo'nalishda faoliyat yuritadilar, qaysi yo'nalishga qiziqadilar. Albatta, ayni paytdagi suhbatdoshimiz O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali talabasi Quvondiq Avalboyev bo'ladilar. Assalomu alaykum Quvondiq. Yaxshimisiz? Avvalambor assalomu alaykum. Saxovatli kuz faslida ko'rishib turganimizdan bag'oyatdan mamnunman. Sizni studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Quvondiq, hozir bu yerda diplomlar va yana bir 3-darajali diplom, bir necha tanlovlar, qaysi biridan suhbatni boshlashni bilmayapmiz. Keling, eng so'nggi taassurotlar bilan o'tgan, menimcha Hafiza, Respublika oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasida kimyo, biologiya, kimyoviy texnologiya va biotexnologiya sohalarida innovatsiyalar tanlovida faxrli 3-o'rinni egallabsiz. Menimcha yaqinda qatnashdingiz bu tanlovga. Shu haqda gaplashishni suhbatimizni boshlasak. Albatta, respublikamizda keng o'tkazildi bu tanlov. 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan o'tkazilgan bu tanlovda kimyo, kimyoviy texnologiya, biotexnologiya, biologiya sohasiga qiziquvchan yoshlarni bir joyga jamladi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zimning startap loyiham bilan ishtirok etdim. Aynan o'zimning soham biotexnologiya sohasi bo'yicha, albatta. Ushbu loyihangizning dolzarbligi nimada? Qanday foyda keltiradi jamiyatga? Shu haqida ham aytib o'tsangiz. Hozirgi kunda dunyo hamjamiyati biologik muammolarga yuz tutgan desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zimning biologik xilma-xillikni saqlab qolish ustida o'tkazgan tajribalarim natijasida biologik muammoga nisbatan ijtimoiy yechim ishlab chiqdim. Ya'ni Biocenter Jizzax, Biocenter Garden loyihasini ishlab chiqdim. Bu tabiiy fanlarga qiziquvchan yoshlarni bir joyga jamlash va biologik xilma-xilni saqlab qolish uchun xizmat qiladi. Agar loyihangizni yanada chuqurroq tushuntiradigan bo'lsangiz, qanday bosqichlarda amalga oshiriladi? Buni o'sha hayotga tatbiq etish uchun nimalar qilish kerak? Buni avvalambor hayotga tatbiq etish uchun biologiya, biotexnologiya sohasiga qiziquvchi bo'lgan yoshlarni albatta izlash kerak, topish kerak va ularni bir joyga jamlash kerak. Va ularga tabiatga bo'lgan, tabiiy fanlarga va tabiatga bo'lgan mehrini kuchaytirish kerak albatta, birinchi navbatda. Bu qanday, masalan, bir to'garak sifatida, o'quv markazi sifatida faoliyat yuritadimi yoki bir klubmi? Bu albatta ochiq osmon ostidagi laboratoriya va ochiq osmon ostidagi ilmiy ishlar olib boriladigan joy, makon sifatida ish boshlaydi. Bilamizki, tabiiy fanlarga qiziquvchan yoshlar biron bir kabinet ichida qolib ketmasdan, tabiat bilan uyg'unlikda, tabiat bilan hamnafas bo'lib ijod qilish kerak. Men ilmiylikni doimo ijod deb hisoblayman. Yoshlarni haqida doimo tabiat qo'ynida bo'lish kerak. Juda ham yaxshi. Viloyatimizning tabiati betakror, bizda tog' ham bor, ko'l ham bor, cho'l ham bor, lekin mana shu tabiatni asrash barchamizning qo'limizda. Sizning ushbu loyihangiz yoshlarda tabiatga bo'lgan mehrning, muhabbatning oshishiga xizmat qiladi va ekologiyamizni saqlashga yordam beradi. Juda yaxshi va bioxilma-xillikni saqlash bo'yicha bugun menimcha ko'p vaqtingiz tabiatda o'tsa kerak. O'zingiz bir Jizzax tabiati haqida qanaqa fikrlar bildira olasiz? Yana Jizzax tabiatini qaysi jihatlari o'rganish kerak deb o'ylaysiz bir yosh sifatida, yosh tadqiqotchi sifatida? Yosh tadqiqotchi sifatida albatta vaqtimning asosiy qismi tabiat qo'ynida o'tadi. Jizzax viloyati tabiati juda ham boy. Masalan, Forish tumanidagi tog' etaklaridagi kovil plantatsiyalari va Urg'uncha kovulni qayta ishlash fabrikasi. Undan keyin tabiat nihoyatda boy bo'lgan Zomin farm, Zomin tog' kengliklaridagi o'simliklarni misol qilib keltirsak bo'ladi. Aynan mana shu o'simliklar, mana shu tabiatimizni yanada boyitish uchun, uni asrash uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Yana qo'shimcha o'zingizning qanaqa bir fikrlaringiz bor? Hozirgi kunda qo'rxonalar, davlat buyurtmaxonalarida tabiiy biologik xilma-xilliklar, biologik turlar himoya qilinadi, qo'riqlanadi, lekin ularni tabiiy sharoitda, sun'iy sharoitda ko'paytirish uchun hech qanday ishlar amalga oshirilmaydi. Men yaratgan loyihada, ya'ni Biocenter, Jizzax Biocenter Garden loyihasida ma'lum bir himoyaga muhtoj bo'lgan turlar
himoyalamaydi, balki ular ham himoyalanib ko'paytiriladi. Juda ham yaxshi. Aynan o'simliklar ko'paygani sari tabiatimiz ham boyib boraveradi. Quvondiq, mana bu tanlovdan tashqari yana qanday bir tanlovlarda ishtirok etgansiz? Hozir men e'tiborimni tortdi. Eng yaxshi video rolik nominatsiyasi bo'yicha bir nechta yutuqlar. Siz menimcha operatorlik yo'nalishida ham o'zingizni bir havaskor sifatida sinab ko'ryapsiz. Hali yosh bo'lishingizga qaramasdan, chunki bugun texnika imkoniyatlari ko'p. Qo'limizdagi mobil qurilma orqali ham bugun har qanday mobil reportajlar, video roliklar tayyorlay olish imkoniyatiga egamiz, to'g'rimi? Albatta, bo'sh vaqtim tug'ilishdan bo'lanoq qo'limga albatta kamerani qo'lga olaman. Yurtimizdagi yangi O'zbekistondagi yangi makonlar, yangi xiyobonlarni suratga olishga va ulardan video lavhalar tayyorlashga va ular negizida videoroliklar tayyorlashga harakat qilaman va ushbu videoroliklarim bilan universitetimizda tashkil etiladigan ko'plab tanlovlarda faol ishtirok etaman. Demak, bu siz uchun qiziqish, hobbi, lekin aynan mana shu hobbi qiziqishlaringiz orqali ham tanlovlarda yaxshi natijalarga erishib kelyapsiz. Albatta, hozirgi kunda axborot asrida yashamoqdamiz. Hozirgi kunda juda ham tez eskiradigan narsa bu albatta axborot. Har birimiz, har bir inson axborot almashinuv zamonining bir elementi sifatida ish yuritadi albatta. Quvondiq, o'zi qaysi yo'nalishda tahsil olib kelyapsiz? Men biotexnologiya yo'nalishi 2-bosqich talabasiman. Aynan mana shu yo'nalishda siz o'zingizning malakangizni, bilimingizni oshirib boryapsiz. 2 yillik tahsil jarayonlari qanday bo'ldi? Ko'proq nimalarni o'rgandingiz? Bu yo'nalishda nimalarga katta ahamiyat qaratiladi? O'zi biotexnologiya deyilganda hujayralarda sodir bo'ladigan biologik jarayonlarni inson omili ishtirokida unga foyda keltiradigan yangi innovatsiyalar yaratish hisoblanadi. O'qish mobaynida ustozlar ko'magida juda ham ko'plab saboqlar oldik, laboratoriyadagi bo'ladigan jarayonlarni o'rgandik. Hafiza, bu biologiya yo'nalishi juda ham qiziq va bu yo'nalishda juda ko'p ilmiy ishlar qilish mumkin, startap loyihalar ishlab chiqish mumkin. Bu loyihalarni amalga oshirishda sizga kimlar yordam beryapti? Faqat shu startap loyiha bilan chegaralanib qolmoqchimisiz yoki boshqa g'oyalar ham bormi hali qog'ozga tushirilmagan? Albatta, bittagina startap loyiha bilan cheklanib qolish niyatim yo'q. Albatta, yanada yangi bo'lgan startap loyihalar bilan yana biologik muammolarni hal qilish uchun yana kurashamiz albatta. Agar mana shunday startap loyihalarni qilish istagi bo'lsa, mavzular juda ham ko'p, faqatgina uni ustida ishlash, yaxshilab izlanish va amaliyotga tatbiq etish kerak xolos. Mana shu loyihalarni amalga oshirishingizda, startap o'sha loyihalarni ishlab chiqishingizda sizga ustozlaringiz ham yaqindan ko'mak berishsa kerak, to'g'rimi? Ularni ham e'tirof etib o'tsangiz. Albatta, har bitta maqola ishlaymanmi, albatta startap loyiha ishlaymanmi, albatta ustozlar tayanch va suyanch bo'ladi albatta. Mening o'qituvchim O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali tabiiy fanlar va iqtisodiyot kafedrasi mudiri O'ralov Abdumonon Iskandarovich va biologiya fan o'qituvchisi Mamatqulova Iroda Ergashevnalar menga albatta yordam berishadi va menga doimo tayanch va suyanch bo'lishadi, meni doimo qo'llab-quvvatlab turishadi. Juda ham yaxshi. Quvondiq, oliy ta'lim muassasasini tamomlaganingizdan so'ng qaysi kasbda faoliyat yuritishni niyat qilgansiz? Biotexnolog olim sifatida o'z faoliyatimni kengaytirmoqchiman. Biologik muammolarni hal qilish mening asosiy maqsadim hisoblanadi. Juda ham yaxshi. Mana shu istagingizga yetishingizga tilakdoshmiz. Bugungi mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Biz ishonamizki, siz ta'lim olayotgan maskanda siz kabi harakatchan, faol va hozirdanoq harakatini, ya'ni kelajakda qaysi kasb egasi bo'lish kerak, qanday loyihalarni amalga tatbiq etish kerakligi, mana shunday istakdagi yoshlar juda ham ko'p va hamma sizni kursdoshlaringiz, jamoadoshlaringiz, mana shu yoshlarga biz muvaffaqiyat tilab qolamiz va yangiliklar bilan yana studiyamizda kutamiz, to'g'rimi? Albatta, sizga mazmunli suhbat uchun yana bir bor tashakkur bildiramiz. Rahmat, taklif uchun albatta minnatdorchilik bildiraman.